ta'kid qilgan. Abdulloh ibn Abbos o'rinsiz joyga qilingan bir dirham nafaqa isrofdir deydi. Rivoyat qilinishicha xalifa Abdulmalik ibn Marvon qizlari Fatimani Umar ibn Abdulazizga turmushga berayotgan paytda kuyovni sinab ko'rish uchun savol bergan ekan. Ey Umar, ta'minotingiz qanday bo'ladi? Umar ibn Abdulaziz, ta'minotim ikki yomonlik o'rtasidagi bir yaxshilik bo'ladi deya quyidagi oyatni o'qitdi. Ular ihson qilganlarida isrof ham, xasislik ham qilmaslar. Tutgan yo'llari buning o'rtasida mutadildir. Furqon surasi 67-oyat. Xalifa bu javobdan xotirjam bo'libdi. Hikmatlarda aytiladi: Isrofda yaxshilik yo'q, xayr ihsonda isrof yo'q. Shunga ko'ra inson bor mol-mulkini savob yo'llarga sarflab tugatsa-da, u isrof qiluvchi bo'lmaydi. Ammo oz bo'lsa-da molini harom ishga sarflasa, u isrofgarchilikka yo'l qo'ygan bo'ladi. Taomdagi baraka. Taomlarda baraka bo'lishi sabablari haqida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan qator hadislar keltirilgan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Kim Alloh taolo xonadonida xayr va barakani ko'paytirishini istasa, taom hozir bo'lgan vaqtda va taomdan keyin qo'l yuvsin deganlar. Taomdan oldin va keyin qo'l yuvmoqlik mustahab amal hisoblanadi. Taomdan oldin qo'l yuvish hikmati shuki, toza qo'l ila tanovul foydali va mazali bo'ladi. Ikkinchidan, inson o'z salomatligini saqlaydi. Insonning sog'-salomat bo'lishi umrining barakasidir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Kim qo'lini yuvmasdan qo'lidagi taomning yog'i bilan uxlasa, so'ngra unga biror musibat yetsa, o'zidan ko'rsin deganlar. Hayotda insonlar qatori jinlar ham yashaydi. Ular insonlardan qolgan suyaklar bilan oziqlanadi. Shu bilan birga yuvusiz idish-tovoqlar hadisga aytilganidek taomlanishdan keyin yuvilmagan qo'llarga ham tegadi. Shuning uchun biror musibat va zarar yetsa, banda o'zidan ko'rishligi bayon qilinyapti. Oisha radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Sizlardan biringiz taom yemoqni iroda qilsa, bismillah desin. Agar aytish xayolidan ko'tarilib qolsa, esiga tushgan zamon bismillahi fi avvalihi va axirihi desin deganlar. Dasturxon ustida basmala aytilsa, shayton qochadi. Taomga baraka kiradi. Boshqalarga eslatmoq uchun basmalani bir kishi baland ovozda aytish ham mustahab bo'ladi. Ibn Umar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Qachon sizlardan biringiz taom yesa, o'ng qo'li bilan yesin. Ichimlik ichsa, o'ng qo'li bilan ichsin. Chunki shayton chap qo'li bilan yeydi va chap qo'li bilan ichadi deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ishlarni o'ng tomondan boshlashni yaxshi ko'rar edilar. Shuningdek, yemoq, ichmoq va kiyinishda o'ng qo'lni ishlatar edilar. O'ng qo'l bilan yemoq va ichmoqda baraka bo'ladi. Chap qo'li bilan taomlangan kishiga shayton sherik bo'ladi. Chap qo'l bilan zaruratsiz taomlanish makruhdir. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Qachon sizlardan biringiz taom yesa, idishini ustidan yemasin, ya'ni taomning o'rtasidan yemasin, balki bir chetidan yesin. Albatta, baraka taomning ustiga tushadi deganlar. Ko'pchilik bilan dasturxon atrofida taomlanishda har kim o'z oldidan taomning bir chetidan tanovul qilsa, baraka tushib turadi. Ammo mevalar turli xil bo'lib, o'zining oldida bo'lmagan mevani xohlagan tomondan olishi durust. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Jamoat bo'lib taomlaninglar. Taomlanishda bo'lak-bo'lak bo'lmanglar.
jamoat bo'lganda bir kishining taomi 2 kishiga kifoyat qiladi. 2 kishining taomi 3 kishiga kifoyat qiladi. 3 kishining taomi 4 kishiga yetadi. Jamoat bo'lib taomlaninglar. Taomlanishda bo'lak-bo'lak taomlanmanglar. Albatta baraka jamoatdadir deganlar. Birga taomlanganlar o'rtasida do'stlik va mehr oqibat paydo bo'ladi. Ibrohim alayhissalomning yolg'iz ovqatlanmaganligi, doim mehmon va sherik bilan taomlanganligi uchun Alloh taolo yaxshi ko'radi. Shuning uchun Ibrohim Halilulloh, ya'ni Allohning do'sti deyiladi. Inson yolg'iz taomlansa baraka ketadi. Jobir radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, agar sizlardan biringiz taomlansa, qo'lini yalamasdan sochiqqa artmasin, chunki baraka qaysi taomdaligini bilmaydi deganlar. Dehqonlar orasida baraka donning hammasida emas, bittasida degan naql bor. Shu naqlga ko'ra, ular donni sochmasdan, to'kmasdan bir donasi bo'lsa ham yig'ib terib olishga harakat qiladilar. Taomdagi baraka ham yog'li qo'lni sochiqqa artmasdan oldin yalab, so'ng artish bilan bo'ladi. Shuningdek, dasturxon ustiga tushgan taom va ushoqlarni terib yemoqdan ham baraka va savob hosil bo'ladi. Abu Said Hudriy radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam taomdan forig' bo'lsa, bizni taomlantirgan, suv bilan sug'organ va musulmon qilgan Alloh taologa hamd bo'lsin deb duo qilar edilar. Taomdan so'ng uning shukrini qilish, rizq bergan zotga hamd aytish ne'matni yanada ziyoda bo'lishiga sababdir. Duoning barokati. Duo so'zi lug'atda chaqirmoq, talab qilmoq, targ'ib qilmoq ma'nolarini bildiradi. Istilohda esa banda Alloh taologa muhtojlikni izhor qilib, undan yordam va inoyat so'rashidir. Duo bandalik belgisi. Duoda Alloh taologa maqtov izhor etish hamda Alloh taologa saxiylik va karam sifatlarini nisbat berish bor. Duo eng go'zal va eng oliy ibodatlardan hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Menga duo qiling. Men sizlar uchun duolaringizni ijobat qilay" dedi. G'ofir surasi 60-oyat. Salmon radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qazoi qadarni faqat duo qaytaradi. Umrni faqat yaxshi amal ziyoda qiladi dedilar. Ushbu hadisi sharifdagi qazoi qadarni faqat duo qaytaradi jumlasining ma'nosi albatta duo sababli qazoi qadar o'zgarishining o'zi ham qazoi qadardandir. Qazoi qadar bandaning duo va iltijolari bilan musibati ketishi yoki yengil bo'lishidir. Bu hol Alloh taoloning ilmi va taqdiridir. Taqdirda nima borligi bandaga ma'lum emas. Banda qorni och qolsa ovqatlanishga, kasal bo'lsa davolanishga muhtoj bo'lganidek, doim Rabbisidan talabini so'rab, duo iltijolar qilishga muhtojdir. Alloh taolo yaxshi amallar umrning uzoq bo'lishiga, duoni esa balolarni daf bo'lishiga sabab qilgan. Ulamolarimiz duoni qalqonga, baloni esa kamon o'qiga qiyos qilganlar. Alloh taolo o'z bandasini sinov uchun imtihon qiladi. Katta va kichik ne'matlar ham, musibatlar ham imtihondir aslida. Banda ne'matga shukr, musibatga duo va iltijolar ila sabr qilsa, zafar topadi. Berilgan ne'matga noshukurlik yoki musibat imtihon ekanini esdan chiqarib, "Men senga nima yomonlik qildim" kabi gaplar bilan isyon qilsa, gunohkor bo'ladi. Taqdirda bandaga tushishi tayin qilingan balo va ofatlar duo sababli yengil bo'ladi va savob oladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Allohdan so'ramasa, Alloh undan g'azablanadi deganlar. Chunki banda Allohdan biror narsa so'ramas ekan, u bu ishi bilan o'zini behojat sanab
takabburlik qilgan bo'ladi. Alloh taolo uning fazlidan so'raganlarni yaxshi ko'radi. Alloh taolodan har doim barokat so'rash Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlaridandir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yangi oila qurgan kishilarga barokat so'rar, yangi hilol, ya'ni yangi oyni ko'rsalar, Alloh taolodan bizni tinch va barokatli qilgan deb duo qilar edilar. Musulmon kishi o'z nafsiga, umriga, dunyo va oxiratiga, mol davlatiga hamma vaqt xayr barakani so'rashi lozim. Shu bilan birga ota-onasi, ahli ayoli, farzandlari va boshqalarning haqqiga duoda bo'lishi ham fazilatdir. Yashab turgan manzil makon, aziz yurt tinchligi, obod va farovonligi, har xil baloyi kulfatlardan panoh so'rash duo mag'zidir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Odamlar qachon mevaning avvalini ko'rsalar, uni nabiyga sallallohu alayhi va sallamga olib kelar edilar. U zot mevani olib, "Allohim, bizga mevalarimizda baraka bergin. Bizga Madinamizda baraka bergin. Bizga soyimizda, muddimizga, ya'ni savdolarimizda baraka bergin. Allohim, albatta Ibrohim sening bandang, sening do'sting va sening nabiyingdir. Albatta men ham seni bandang va nabiyingdirman. Albatta u senga Makka uchun duo qildi. Uning Makka uchun duo qilgani va yana uning mislicha men senga Madina uchun duo qilaman" der edilar. So'ng o'zlari ko'rgan eng kichik bolani chaqirib, o'sha mevani berar edilar. Bizning ulug' ajdodlarimiz bu yurtning haqqiga ko'p duolar qilib o'tdi. Ularning qilgan duolarini barokatidan bugun yurtimiz ozod va xur, obod va tinch, xalqimiz farovon hayot kechirmoqdalar. Yurtimiz har tomonlama taraqqi etib bormoqda. Pirovardida biz ham duoga qo'l ochamiz. Alhamdulillah. Alloh taolo yurtimiz mustaqilligini yanada mustahkam qilsin. Tinchlik va xotirjamlikni bardavom aylasin. Xalqimizning turmushi yanada obod bo'lsin. Amin. Aziz tinglovchi, ushbu kitob sizlarga manzur keldi deb umid qilamiz. Kommentariyada yana qanday kitoblarni eshitishni istashingizni yozib qoldiring va kanalimizga obuna bo'ling. Ham Audiobooks YouTube kanali kitoblari sizni hayotingizni o'zgartirishda yordam bera olgan bo'lsa, biz bundan bag'oyatda xursandmiz.